Otabekni men ham bugun biroz oldiroqda o'ynashni hozir juda yaxshi imkoniyat. Zarba, gol! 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 Uchrashuvda hisob ochildi. Tezkor gol urdi. Ajoyib pasi. Bunday paslarni faqat bizga boshladik. Asosiy tezkorligi, nimaga unga e'tibor berayotganligi, oqlayotgan edim mana qo'shildi, bilasizmi dedim. Ko'pchilik bo'lib hujumga qo'shilayotgan, e'tibor bering. Mana yana ikkita futbolchi hujumga boradi va albatta lekin bir xotirjam qiladigan tomoni Shomurod to'pga o'ynadi. Yaxshi imkoniyat bor. Sayfiyevning uzatmasi. Eldordan zarba! Eldorning hisobida Rossiya Premyer Ligasi ham o'ynadi. Mana bu ajoyib uzatma va Eldorning super zarba. Qimirlamadi. Mana. Darvozabon qo'liga anjumanida aytgan ediki, biz umuman ko'rinmaslikka harakat qilamiz. Ko'rsatmaslikka, yopib, ha? Ha, yopishga umuman yopib qaratamiz. Hushtak chalindi, to'p jarima maydonchasi ichida. Zarba bersa bo'ladi. Hozir gol! Gol! Bu safar ochdi. Sanjar to'pni tepaganda endi Jamshid Iskandarov futbolchilar. Takroran tomosha qilamiz. Iskandarov darvozabon ham zarbaning aniqligi va o'zini mevasini berdi. Darvozabon qanday trajektoriya hosil qildi bu zarba va darvozabon ulgurmadi. To'p yana bir bor ko'ramiz. Aylanma trajektoriya hosil qildi. Lokomotiv jamoasi zarbasi. Yana bir zarba. Gol! Endi maqtanmayman. 4-chi gol urildi baribir burchak zarbasidan so'ng Islom To'xtaxo'jayev isbotladi. 4-chi gol Odil Ahmedov hisobiga emas, balki Islom To'xtaxo'jayev hisob. Golni takroran tomosha qiling qadrli do'stlar. 5-chisi ham bo'ladi. Endi xursand bo'lmadim, cho'chidim. Bu golni ham hisob ko'rmasa, lekin bu yerda hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Asos. Shukurovdan uzatma mana. Qanday holat bo'ladi? Sergeyev gol uryapti. Igor Sergeyev. Otabek Shukurovning ajoyib pasidan keyin juda xohlagan edim Sergeyev gol. Hali ko'plab muxlislar unga ishonchsizlik bilan qarashyapti. Mana vaqtida ochildi, Dostonga ham tasanno. Endi asosan o'sha paxtakor tarkibida o'ynaydigan futbolchilar Igor uchun qo'llab-quvvatlov, to'p oshirish masalasida albatta bunday holatlar kerak jamoa uchun va sog'lom muhit uchun. Maydonga chiqqan futbolchimiz ham gol urdi. Otabek Shukurov.